Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga Saramonic mikserini taqdim qilamiz. Modeli Saramonic AX100. Bu qanaqa ishlaydi? Bunda ikkita mono, bitta stereo vход bor, ya'ni ikkita mikrofon priyomnikini bunga ulasangiz bo'ladi. Bundan uje bitta stereo zvuk bilan kameraga ulasangiz bo'ladi. Hozir buni ichini ochib, qanaqa ulashishni ko'rsatamiz. Komplekt dokumentatsiya, naklekalari bor. Kichkina mikserimiz ham o'zi. Korpusi juda ham zo'r. O'zini ko'rishimiz mumkin. Bulari nimaga kerak? Bulari zvukni mana o'zidan mikserni o'zidan to'g'irlasangiz bo'ladi. Ya'ni ovozni baland pastroq qilishi, qaysi bir mikrofonni pasaytirish, qaysi birini balaroq qilishi. Yonida mana garachi bashmaklari bor. Bular qo'shimcha aksessuar, ya'ni mikrofon yoki boshqa bir svetlar qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, yana qo'shimcha. Orqa tomonida mana ikkita mono, bitta stereo vход bor va bitta chiqishi, ya'ni kameraga ulanadigan vhodi. Xo'p, buni ulashimiz uchun, xo'p. Kamera. Xo'p. Kameraga başmakı yoqotiramiz kamerani. Mana bu ko'rinishda bo'ladi. Va mana ikkita priyomnikimiz, Saramonic Blink 500 seriyasini priyomniklari, ikkitasi. Mana ko'pchilik so'rayotgandi, mana mana shu narsa hozir nalichada bor. Xo'p. Ko'rinishda bo'ldi. Shunda mana ikkita priyomnik uladik. Demak, bularda agar har birda alohida ikkitadan mikrofon bo'lsa, demak biz 4 ta mikrofon ulagan bo'ldik bunga. Endi o'zini komplektida chiqargan simi bilan kameraga ulab qo'ysak bo'ladi. Men ko'rayotgan bo'lsam. Yo, out. Yo, mana mikrofon xotki. Uladik. Shunda bizda ikkita priyomnik, agar bular agar boshqacha priyomnik ishlatadigan bo'lsanglar ham, ikkita ulasanglar bo'ladi, daj 3 ta, daj 3-chisi primo mikser o'zidan yozsanglar ham bo'ladi. Stereo, ya'ni bitta o'rtada stereo vhod ham bor. Hop, bu ko'rsatgan tovarlarimiz hammasi nalichada bor. Bemalol telefon qilib yoki zakaz bersanglar bo'ladi. Bugungi videomiz shu edi. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.